Hurmatli tomoshabinlar, biz hazır Sardoba tumanidamiz. Mana chap tarafimizda Sardoba suv ombori, bu Qo'rg'ontepa qishloq fuqarolar yig'ini mahallasi. Va suv birinchi bo'lib mana shu talofat shu joyga yetib kelgan va biz hozir bu yerda ta'mirlash ishlari, odamlarning qilayotgan ishlari, odamlarning bugungi yumushlari va shu qutqaruvchilar faoliyati bilan tanish maqsadida shu yerga tashrif buyurdik. Va bugungi kunda Sardobada hozir juda kuchli yomg'ir yog'di, juda kuchli sel bo'ldi. Biz bunu tabiatdan ko'rishimiz mumkin. Bir osmon bulut bo'layapti, bir yorishib ketyapti. Va bu lekin hozir e'tibor berasiz. Menimcha odamlarning kayfiyatiga, sog'lig'iga uncha ta'sir qilmagan. Biz hozir Qo'rg'ontepa qishlog'idamiz. Mana qarang, shu voqealardan keyin ham bugun tabiat juda odamlarga injiqligini ko'rsatyapti. Ochig'i mana hozir biz kelishdan hatto turib qoldik. Juda kuchli jala sel qo'ydi. Mana osmondan ham ko'rish mumkin. Hatto osmon shu paytlar hali soat 3:30-4 bo'lishiga nisbatan lekin juda qop qorong'i bulutga bosdi va yomg'ir juda ko'p yog'yapti shu kunlarda. Qancha odam qutqardingiz? Mana hozir men qo'lingizdan ko'rib turibman. O'zingiz ham hatto suvga tushgansiz va hozir Otabek do'stim shu odam shaxsan o'zlari kiyimlarini yechib suvda cho'kayotgan ikkita qizchani qutqarib olganlar. Shu to'g'risida gapirib bering. Necha yosh qizchilar edi? Qayerga kelib qoldi ular? 6-sınıf, 8-sınıf kızlar, 2006-yıl, 2009-yıl kızlar. Mana şu su taşkın vakti o şu yağışların üstüne gelip tıkılıp koyan, mana şu latokun üstüne. O şu kellesi çıkıp, avazı çıkar çıkmaz. Bakır etken paytı. Çarçap getken. Çarçap getken, avazı çıkar çıkmaz. O şu an için üyürdeki narsanı korup, ben üstümde geçip düştüm. Kutkarışke, suzu bağırdım. Su cüdeyem katlık soğuktu. Su, son bar su cüdeyem katlık soğuktu. Hatta qon aylanma. Suzishga suzib bordimi? Qaytib chiqishga men ko'zim yetmadi. Lekin shunda ham o'sha qizlarga tushuntirib, sen meni bug'olmagin, shu yelkamdan ushlab ketaman. Faqat meni bug'olma deb turib shu suzib olib chiqdim. O'zim ham ozgina qoldi shu yo'l narg'i betiga o'tib ketishimga. Lekin shu harakat qilib turib shu ikkita qizchani qutqarib olgan. Qizlar yaxshimi hozir? Qizlar hozir kunda ahvoli yaxshi. O'sha kuni shu skorilarga sop turib, bansalarga jo'natdik. Hozir kunda yaxshi. Lekin o'zingizda nechta farzandingiz bor? Ular qanday qutqardingiz? O'zimda ikkita farzandim bor, bir o'g'il, bir qiz. Ular shu uyda qolgandi. Shu ular chiqib yo'lda ketib, shu men aytdim ularga, lekin shu yo'lda ketaveringlar. Men aholini olib chiqaman deb turib o'sha yerda qoldim. Lekin mana o'zini farzandlari qolgan va boshqalarni qutqarishga e'tibor qaratganlar bor yo'q kuch-qudratlar. Biz yurgan joy demak suv bo'lgan. Bu yerdan birinchi loy olib chiqib ketildi. Hozir tozalash ishlarini olib boryapmiz. Hamma shu qo'ldan kelguncha xalqqa yordam berib, imkon qadar mana shu tozalash ishlariga 70-yillar o'rtasi qurilgan imoratlar asosan beton konstruksiyadan bo'lgan, shuning uchun ham bular saqlanib qolgan. Hormaylar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bu ichki ishlar ishlashyapti bu yerda. Xuddi shunday. Bir kunda nechta xonadon shu tozalanyapti? Bir kunda jami 50-60 xonadongacha boradi. Ichki ishlar xodimlari hammasi jalb qilingan. Bu uyni hozir qaytadan remont qilish masalasi ko'rilmoqda. Shuning uchun buni pollarning tagi tepa suv bosgan. Hozir pollar yog'ochlarni chiqarib hammasini quruq joylarga borish masalasi va xonadon egasiga yordam qilmoqdamiz hozir. Yosh farzandlari bor ekan. Kelib ichki ishlar xodimlari hamkorlarda avtomashina olib kelib, o'zimiz ortib aytgan manzilga yetib qilish masalasini ko'rmoqdamiz. Birinchi masala birinchi suv toshqin bo'lgan kuni yurtboshimiz tomonidan shunga tashrif buyurib bizga ko'proq dalda, xalqqa bizga dalda bo'ldi. Biz yana g'ururlanib, ko'proq ishlash choralar ko'rmoqdamiz. Ko'proq mehnat qilib, o'sha yurtboshimiz yonida yelkadosh bo'lib, davlatimizga, xalqimizga xizmat qilamiz, xudo xolasa. Rahmat, sog' bo'ling, charchamanglar. Katta rahmat sizlarga. Sardobaga kech tushdi. Endi odamlar o'sha kuni talofat bo'lganda ko'pchiligini hujjatlari, boshqa narsalar qolib ketgan va hayot albatta bunday davom eta olmaydi. Hujjatlarni tiklash kerak. Shuning uchun bugun Sardobadagi ichki ishlar mana bo'limida hozir aholiga kim yo'qotgan bo'lsa, kimniki suvda qolib ketgan bo'lsa, shu yangi hujjatlarni berish jarayoni to'xtamayapti, ketyapti. Assalomu alaykum, hormaylar. Yaxshimisiz o'rtoqlikchilar? Charchamayapsizlarmi? Yaxshimisiz, sog' bo'ling, yaxshimi? Rahmat, ishingiz davom etib turing. Assalomu alaykum. Maylimiz bilan gaplashdik. Ismingiz kim, o'zingizni tanishtiring. Men Qo'qon va Qunduz, Do'stlik mahallasi, Qo'rg'ontepa ko'chasida turaman. Suv ombori buzilishi talafat ko'rishda pasportlarimizni yo'qotdik. Mana davlat tomonidan pasportlar berilyapti. Muammo yo'qmi, tez berishyaptimi? Ha, kecha tushgandik, mana bugun tayyor qilib beryapti.
bunu için. Endi yenge pasport muborak bo'lsin sizga. Ha, rahmat. Hali bularga bering pasportlarini. Tantanali ravishda, chunki baribir bu muhim hujjat siz uchun. Qundizxon, mana yenge pasport muborak bo'lsa, qaribdi ko'rsak ma'lummi? Mana juda chiroyli chiqibdi. Siz uchun yenge pasport nima anglatadi? Yangi hayot anglatadi. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bu ko'rganlarimiz ortimizda qolib ketadi. Hozir ko'rdingiz lavhalarni, bizda yana ikkita spikerimiz qoldi bu raund bo'yicha. Va men so'zni hozir Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Mavlonov Shavkat Tohirovichga bermoqchiman. Assalomu alaykum, hurmatli Sherzod Tojiddinovich, hurmatli anjuman qatnashchilari. Hozir yuqorida ko'rsatilgan lavhalardan ko'plabini gapirib, ko'plabini namoyish qilish mumkin, lekin bu haqiqatda bizani o'zimizni bevosita vazifamiz hisoblanadi. Men qilingan ishlarni gapirishdan oldin muhtaram prezidentimizni ichki ishlar idoralariga qilingan ilk e'tiborlarini o'sha profilaktika inspektorlarini aholiga xizmat qiluvchi hududda yashash kerak degan topshiriqlari va o'shanga yaratilib bergan sharoitlar to'g'risida aytib o'tmoqchiman. Haqiqatan mana bu texnogen ofat sodir bo'lgandan keyin suv omborining xodimi tomonidan profilaktika inspektoriga qo'ng'iroq qilingan profilaktika inspektori boshqarma İçki işler başkarımız nabaçlı kısmına haber veriş bilen bir katorda uzunlu mahalle faullar yığını bilen bir gelikte demek kogan mahalleli gelip yetkizip o şey ahalını uxlebetken ahalını uygatıp o şey hafsız hudutlaki evakuatsa kılıç meselesi birinci orunda bugün. Şu bilen bir katorda muhtaram prezidentimizden içki işler idarları demek barcha mahsus teknikalarını oberişleri bundan tashqari profilaktika inspektorlarimizning hammasiga demak o'ziga imtiyozli ravishda avtomobil mashinalari olib berganlari bu juda ham katta hozirgi holatni salbiy oqibatlarni yumshatishga sabab bo'ldi. Men yana bir marta aytmoqchiman, yana bundan tashqari aloqa vositalari bilan to'liq ta'minlanganligi bu juda ham katta ijobiy ta'sir bo'ldi. Aks holda hozirgi bu talofat oqibatlari juda ham salbiy bo'lishi mumkin edi. Qurbonlar soni juda ham keskin ko'payib ketgan bo'lishi mumkinligi edi. Mana dastlabki, demak, kelib tushgan xabardan keyin viloyatda tezkor shtab o'z ishini boshladi. Tezkor shtabga viloyat hokimi G'opirjon G'anich Mirzayev rahbarlik qildi. Barcha viloyat korxona tashkilot rahbarlarining hammasini kuch vositasini axborotim berganimizdan keyin, demak, o'sha talofat ko'rgan 10 ta mahallaga taqsimlandi. Bu taqsimlanish oqibatida demak rahbarlarimiz hammasi o'sha 10 ta mahallaga yetib borildi. Qolgan yana boshqa o'sha xavf kelishi mumkin bo'lgan hududlarga ham boshqa rahbarlarimizni hamda xodimlarimiz yetib bordi. Demak, ichki ishlar boshqarmasini bong rejasi ishga tushdi. Bong rejasi asosida 1286 ta o'sha xodimlarimizni demak talofat hududlariga mobilizovat qilindi. Aholini evakuatsiya qilish uchun o'sha tezkorlik bilan demak barcha shaxsiy tarkibni keltirilgan avtolovlar hamda qo'shimcha 700 ta yo'lovchi tashuvchi avtomobillar demak joylarga borib fuqarolarimizga 89 ming nafar fuqaromizni evakuatsiyasi bilan shug'ullanishdi. Bundan tashqari ichki ishlar idoralari xodimlari tomonidan demak 44 nafar yaqin qarindoshlar bilan aloqasi uzilganlarni aloqasi tiklandi. 74 dona o'sha zudlik bilan ov qurollari olib demak kerakli joylarga yetkazildi. Bundan tashqari o'sha evakuatsiya qilingan hududlardan fuqarolarimizni shaxsiy mol-mulklarini har xil tajovuzlardan saqlash maqsadida tezkorlikda 15 ta to'siq postlari hamda 44 ta piyoda patrullik xizmatlari hamda 60 ta patrul post xizmati xodimlari yo'nalishlari belgilab berildi. Shu bilan biror bir holatga yo'l qo'yilmadi. Fuqarolarimizni o'sha mol-mulklarni tajovuz holatlariga yo'l qo'yilmadi. Bundan tashqari tezkorlikda 5143 ta, demak, sog' qolgan chorva mollari hamda uy chorva mollari hamda uy parranda mahsulotlari, demak, kerakli nuqtalarga oborilib, profilaktika inspektorlari orqali o'sha fuqarolarimizga hammasiga tilxatli asosda suratlarga olinib, qo'llariga topshirib berildi. Demak, bu talofat natijasida 3971 ta fuqarolarimizning shaxsiy pasportlari, demak, yo'qolganlik holatlari, demak, bo'yicha murojaatlar bo'lgan. O'tkazilgan taftish natijasida 942 ta fuqarolarimizga
demek pasportları dedim anıklanıp egalariga qaytarib berishga erişildi. Bundan tashqari ikkita ko'chma biometrik pasportga rasmga tushish qurilmalari orqali demek fuqarolarimiz evakuatsiya qilingan hududlarga olib borib hech qanaqa rasmiyatchiliksiz demek 831 ta fuqarolik pasportlari rasmiylashtirib ushbu kunda o'sha egalariga topshirib bo'lindi. Demek topshirilgan pasportlarning barcha to'lovlari hammasi davlatimiz tomonidan to'liq qoplanib berildi. Bepul bo'ldi. Bu pasportlar emas, demak to'lovlari to'liq bepul amalga oshirildi. Hech qanday rasmiylashtirishingiz kerak bo'lsa, o'sha 5 pasport berildi hozir Shavkat aka. Biometrik pasport berildi. Qancha beriladi? 5 dona. 831 ta hozir pasport berildi. 1760 ta pasport hozir suratga tushirilgan. Shu kecha kunduzda hozir ularni olib kelib, egalariga tarqatish ishlari bilan shug'ullanamiz hozir. Bundan tashqari mana hozir barcha o'sha hamkor tashkilotlar bilan birga demak o'sha tozalov tiklov ishlari amalga oshirilyapti. Bu tozalov tiklov ishlarini amalga oshirish yuzasidan demak 3476 ta og'ir va maxsus texnikalar viloyatimizga kelib, ularni hech qanday to'siqlarsiz harakatlanishiga erishganmiz. Mana hozir viloyatlardan ko'p rahbarlar kelishdi, quruvchilarni olib kelishdi, to'g'rimi? Kecha bitta masala kundaning qilindiki, ko'p texnika kirib keladi. To'g'rimi hozir? O'sha siz aytgan katta mashina kiradi, kichik mashina kiradi, aholi kiradi, ustalar kiradi. Pandemiya sharoitida davom etyapti. Shu masalada siz ichki ishlar xodimlaringiz yo'lda turadigan, men yo'llarda harakatlanish xavfsizlik boshqarmasini nazarda tutyapman va uchastka nazirlar qanday ishlaydi? Qanday qilib mashinani ajratish, mashinani yo'ldan tozalash, karantinga rioya qilish amalga oshiriladi va yana bitta muhim jihat biz bu bitta Sirdaryoda mali ko'rmadim, lekin ba'zi mintaqalarga borsangiz, yo'lda turgan xodimlar qo'pol bo'ladi. Lekin bugun odamlarda dard bor. İçinde bir qiyin nima bor? Shu nima deb o'ylaysiz? Bugun ichki ishlar sizda bo'lsa, pandemiya sharoitida ham selektorida prezidentimiz qayta-qayta aytdilar, ichki ishlar, gvardiya muomalada xushmuomala bo'linglar, odamlarni xafa qilmanglar dedi. Mana shu masalada qanday sizlar o'zingizlar shaxsiy tarkibga topshiriq qilib berasizlar? Sherzod, juda ham bir nozik masalani ko'tardingiz. Haqiqatdan muhtaram prezidentimiz o'sha bir necha marta o'tkazilgan selektorlarda demak xalqimizni pandemiya sharoitida qanchalik asablari taranglashganligi, ular bilan bo'layotgan muomalada demak barcha huquq muhofaza qiluv idoralari, xususan ichki ishlar idoralari, aynan o'sha yo'l patrul xizmati xodimlarini fuqarolar bilan juda xush muomalalik bilan gaplashib, demak ish yuritishlar to'g'risida topshiriqlar berganlar. Bu bo'yicha demak ichki ishlar idoralari hozir 24 soatlik ish rejimiga o'tgan. Har bitta yo'riqnomada demak bizani o'zimizni demak men o'zim yoki men o'rinbosarlarim darajasidagi rahbarlar borib har bitta xodimga alohida bu bo'yicha demak yo'riqnoma o'tkazamiz. Haqiqatan hozir men talofat ko'rgan hududlarda yoki boshqa hududlardan kelib xizmat qilayotgan hasharchilarimizga hammasiga demak asablarda o'sha o'ziga yarasha bir tarin darajada shuning uchun xodimlarimiz hammasi demak xushmuomalalik bilan xizmat olib borishadi. Bundan tashqari shu kecha kunduzda demak respublikamizdan hasharga kelgan 20 mingga yaqin demak quruvchilarimiz bor. Demak o'sha respublikamizdan 13 ta hududlardan kelgan hasharchilarimiz, quruvchilarimiz demak hammasiga demak muhtaram vazirimizni ko'rsatmasiga asosan o'sha viloyatlardan. Demak o'zi kelgan hududlarga diga fuqarolarni, o'sha yerdagi hasharchi quruvchilarniga xizmat qiluvchi demak 20 tadan demak malakali, tajribali, bilimli ofitserlarimiz hozir biriktirilgan. Ular hammasi demak mahallalar kesimida hozir quruvchilarimiz tushgan. O'sha quruvchilar bilan birga o'zlarini hududlardan kelgan demak ofitser xodimlarimiz bevosita ularga hamma masalada ko'makdosh, yordamchi bo'lishadi. Ularni o'sha jamoat tartibini saqlash, ularni xavfsizligini ta'minlash, ularni mol-mulkini demak talon taroj bo'lishini barchasini oldini olamiz. Demak, shaxsiy tarkibimizdan hammasi demak ishga chanqoq, kayfiyatlari yaxshi, hech qanaqa bir ishga to'sqinlik qiladigan omillar yo'q. Barcha sharoitlarimiz yaratib berilgan.